Keyingi mashinamiz Nexia 3 ekan. Краска lari qanaqa ekan? Toza. Yurganichi? To'rtta baloni yangi. 250 ming. Hoji aka, o'tiravering, o'tiravering, hoji aka. Rullar qo'yilgan ekan. Hamma yo'g'i bor ekan. Orqalari ham chiroyli. Metanmi, propanmi aka bu? Old orqalarni ko'rsataylikchi. Motor ходовой ishi yo'qmi aka? 104 nomerlari bilan xohlasa keng, xohlasa оформление deyapti. Bu tomondan ko'rinishlari. Hamma yo'g'i joyida ekan. Yili necha aka buni? 19. Краска si toza, baraka bo'laveradi. Yurgani Yurgani 250. Pulichi? Puli 7800 dan. Bo'ladigan qilib aytavering. Bo'ladigan qilib aytavering. Ikkinchi ko'ramiz. Puli bor, naqd bo'lsa aka, 7550 larga berib yuboramiz. Ikkinchi ko'radi. Chiqaradi uni mana. Telefon raqamingiz? 88. 88 Hozir 88 161 161 95 85. 95 85 ga aloqaga chiqaverasizlar, yetmagan bank qo'laverami? Olaveramiz aka. Bo'ldi. Qayerda mashinasi? Jalaquduq. Jalaquduq. Bo'ldi.